Tadbirkor barcha hujjatlarga ega bo'lib ham, butun umr yiqqan puliga tashkil etgan faoliyatini bir kunda boy berishi mumkin ekan. Bizga murojaat qilgan yakkabog'lik tadbirkor Sayfulla Hayitov shu haqda so'zlab berdi. Fermer xo'jaligimni ko'p tarmoqli fermer xo'jaligiga aylantirish maqsadida Yakkabog' tuman hokimligi tomonidan menga 2017 yili tuman zaxirasidan menga 10 sotix joy ajratib berdi. Savoxona binosi qurish uchun tuman dasturiga asosan savoxona binosi qurib, meva sabzavotni saqlab, savitib, bozorga chiqarib, bozorni arzonlashtirish maqsadida men 2017 yili savitkish binosini qurishga ahd qildim. Bor mablag'im bilan bolalarim Rossiyaga ishlab keldi, aka-ukalarimning bolalari Rossiyaga ishlab keldi. Shularni yig'ib, xolodilnik qurdim. 2018 yili faoliyatimni boshladim. To 2020 yilgacha yaxshi faoliyat yuritib keldim. 4-ta 5-ta odamni doimiy ish bilan ta'minladim. 30-ta 35-ta ishchini mavsumiy ish bilan ta'minladim. Mana bugungi kunga kelib 20 yil iyul oyiga kelib menga bir kishi buyurdi, men auksiyada sotib oldim. Sizni yeringiz yo'q bu yerga degan fikr bilan murojaat qildi. Kirib chiqish yo'llarimni yopib tashladi. Ichkarida mahsulotlarim turibdi, ko'p mahsulotlarimni sport qildim, qiynaldim. Hozir yana bitta qo'shnimning yonimdagi tadbirkorni darvozasidan kirib chiqib turibman. Yaqinda bular sudga berishdiki, yerim meniki, auksion yerim meniki deb sudga berishdi. Mana 2 kun 3 kun oldin sud bo'lib meni hattoki menga chiqqan hokimni qarorini ham bekor qilib tashladi. Men hozir qayerga borib, kimga murojaat qilishim kerak, nima qilish kerakligini hayron bo'lib qoldim. Darvoqa, biz tadbirkor bilan uning muzlatgich binosida suhbatlashish uchun uning qo'shnisi hovlisidan o'tishga majbur bo'ldik. Chunki haqiqatan ham bu binoga boriladigan yo'l sotib yuborilgani uchun yangi egasi yo'l ustidan devor va darvoza qo'yib qulflab tashlagan. Biz hatto mazkur yo'lni suratga olish jarayonida ham uni sotib olgan tadbirkorning e'tiroziga duch keldik. Aka, bu narsa deysiz-da, prosta aytayman, ya, olaveringlar. To'g'ri, murojaat davla qilyapti-da. Sizga olsangiz haqlaringiz bor, chunki murojaat qilyapti. Lekin men sizga murojaat qilib, davla ustidan murojaat qilganman. Siz men tomonni olmaysiz-da, ma'lum masalan aytdik, darvozasini kiradigan joydan kirib boshlab ketingiz, oling. Siz faqat men tarafda olmang, tushundingizmi? Shu yerda sodir bo'lgan bir kichik holat e'tiborimizni tortdi. Yuqorida yo'ldan ham ayrilgan muzlatgich egasining o'z binosiga kirish uchun qo'shnisining yeridan kesib o'tishini aytgandik. Muzlatgich hududi va atroflarining yangi egasi ekanini aytayotgan tadbirkorning ana o'sha qo'shni bilan suhbatiga guvoh bo'ldik. Men sizga nima degandim? Nima uchun bularni hovlingizdan o'tkazyapsiz? Anglashiladiki, bu hududlarni sotib olgan Shohrux Abdurashid hamkor ishlab chiqarish ta'minot korxonasi endi Sayfulla Hayitovni nainki asosiy yo'ldan muzlatgichiga o'tgani qo'ymaydi. Shu bilan birga boshqa, uchinchi begona odamning yeridan bo'lsa ham o'z binosiga o'tishiga yo'l qo'ymaydi. Bu bilan nima maqsad ko'zlanganini biz tushunishga ojizlik qildik. Har holda binosiga kira olmayotgan Sayfulla Hayitovning 650 million so'mlik muzlatgichiga kira olmay, oxir-oqibat uni arzon garovga sotib ketishini ko'zlamagandir. O'zi aslida qanday qilib barcha hujjatlarga ega bo'lgani holda tadbirkorning yeri sotuvga qo'yilgan? Bu holat tegishli idoralarning e'tiborini tortmaganmi? Sayfulla Hayitovning aytishicha, u mazkur holat yuzasidan 2 marta Yakkabog' tuman prokuraturasiga murojaat qilgan, ammo hozircha javob ololmagan. Tuman hokimligiga qilgan murojaatlariga javob xati yo'llangan. Yuborilgan javob xatida Sayfulla Hayitovning yerga egalik huquqi mavjudligiga e'tirof etilgan. Shu bilan birga, bu yerlarni Shohrux Abdurashid hamkor ishlab chiqarish ta'minot korxonasi ham elektron onlayn auksion savdosida jami 5 gektar yerga qo'shib yutib olganini ma'lum qiladi. Xullas, ikki tomon ham haq ekani e'tirof etiladi va tadbirkor Sayfulla Hayitov sudga murojaat qilishi lozimligi aytiladi. Holatga aniqlik kiritish maqsadida hokimlikda bo'ldik. Tuman hokimi Lutfulla Abdullayev biz bilan suhbatda bu tumanga yaqinda kelgani, ammo shunda ham bunday holat yuz berishi mumkin emasligini aytib, voqeani yana bir bor birgalikda joyida o'rganishni taklif qildi. Ikkinchi bir xo'jalik yurituvchi subyektga o'tadigan yo'llar, har xil suv tarmoqlari, kanalizatsiyalar masalan tortmoqchi bo'lsa, suv quvurlarini yoki yo'lda u yerda hamma umum foydalanishdan yo'l qoldirish kerak. To'g'ri gapingiz. Mumkin emas buni. To'g'ri aytasiz. Lekin bu ikkinchi masala. Birinchi masala shuki, mushxonani o'zi ham sotuvga ketgan o'sha odamga. Bu noto'g'ri. Bu narsani agar shunaqa qilib qo'yishgan bo'lsa, buni albatta qonuniy yechimi buni sud tartibida hozir mana huquq-tartibot qilish organlari ko'tarish kerak. Kim aybdor bo'lsa qonuniy jazosini olish kerak.
Biz bilan birgalikda soha bo'yicha tumandagi mutasaddilar ham hududga taklif qilindi. Tuman hokimi so'rovi bilan auksionga kiritilgan yerning chizmasi olib kelindi. Ma'lum bo'ldiki, auksionga chiqarilgan yerda muzlatgich binosi ko'rsatilmagan ekan. Muammoga sabab bo'lgan jihatlardan biri mana shu. Ikkinchidan, muzlatgich joylashgan hudud 2017-yilda o'z vaqtida hokim qarori bilan tadbirkorga berilayotgan vaqtda avval zaxiraga olinmagan. Ya'ni, muzlatgich qurish uchun yer ajratilgan, hokim qarori chiqqan, bu muzlatgich davlat dasturiga kiritilgan, ammo avval zaxiraga qaytarilmagani sabab bu yerlar 2017-yildan oldin foydalangan korxona nomida ham qolib ketgan. Ana o'sha korxonaning qarzlari uchun mazkur hudud yerlari auksionga chiqib ketgan. Shu o'rinda alohida ta'kidlash lozimki, yerga egalik huquqini berishdan oldin uni zaxiraga olish tadbirkorning emas, to'liq hokimlikning vazifasi edi. Buni hozirgi tuman hokimi ham biz bilan suhbatda ma'lum qildi. Masalaning uchinchi tomoni esa umum foydalanuvdagi yo'llar ham sotuvga qo'yilishi mumkin emas, ammo qo'yilgan va sotilgan. Xullas, hokimlik ishtirokida bir necha soat davom etgan o'rganish natijalari ana shunday. Shu tarzda muammoni keltirib chiqargan sabablar yuzaga chiqdi. Bir so'z bilan aytganda, xatoni aslida tadbirkor emas, mas'ul idoralar qilgan. Oqibatni esa ko'rib turibsiz. Muammoga oydinlik kiritilgach, tuman hokimi tez orada muammoga yechim topishi, har ikki tadbirkor ham Yakkabog' uchun kerak ekanligini ta'kidladi. Darhaqiqat, tadbirkor nafaqat Yakkabog'ga, balki barchaga kerak. Ammo muammoga yechim ham zarur. Unga qanday yechim topilgani yoki yo'qligi haqida esa yaqin orada ma'lum qilamiz.